Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida 724 ta mahalla fuqarolar yig'ini faoliyat yuritmoqda. Ushbu mahallalarga jami 234 nafar soliq xodimlari biriktirilgan. Viloyatda 993.813 nafar mol-mulk solig'i va 969.315 nafar yer solig'i to'lovchilari bor. Shuningdek, hududda 12.819 ta yuridik shaxs va 15.000 dan ortiq yakka tartibdagi tadbirkor faoliyat ko'rsatadi. Har bir soliq xodimi aholi va tadbirkorlar bilan soliqlarning jamiyat va iqtisodiyot rivojidagi ahamiyati haqida muntazam tushuntirish ishlarini olib bormoqda. Mazkur ishlar natijasida birgina Termiz shahridagi Shodlik va Bog'zor mahallalari fuqarolari mol-mulk va yer soliqlarini joriy yilning 15-oktyabrga qadar to'liq to'ladilar. Natijada ko'rsatkich rejaga nisbatan 107% ga bajarildi. Shodlik, Bog'zor mahallalarida jami 2917 ta xonadonlar mavjud bo'lib, har ikkala mahalla uchun mol-mulk va yer soliqlari bo'yicha 2.399.800.000 so'm soliq hisoblangan. Ushbu hisoblangan soliqlardan joriy yilning 15-oktyabrga qadar har ikkala mahallalardan jami 2.642.000.000 so'm undirildi. Bunday ko'rsatkichga erishishda mahalla yettiligi bilan hamjihat bo'lib ishlaganimiz natija berdi. Ish faoliyatimiz mahallabay dasturi orqali baholanib boriladi. Yuqori ko'rsatkich qayd etgan xodimlar har oy yakuni bilan rag'batlantirilib borilmoqda. E'tiborli tomoni shundaki, aholi soliq to'lashning ahamiyatini yanada chuqur tushunib, majburiyatlarini o'z vaqtida bajarishga intilmoqda. Men Shodlik mahallasi fuqarosiman. Har yil soliqni o'z vaqtida to'layman. Buni sababi nimaga? To'lagan soliqlarimiz yurtimiz ravnaqi uchun, mudofaamizni kuchaytirish uchun, yashab turgan mahallalarimizni obod qilish uchun to'lagan soliqlarimiz o'zimizga qaytib keladi. Viloyatda mahallalarga biriktirilgan xodimlar mehnati natijasida joriy yilning shu davriga qadar 13.887 nafar norasmiy ishlayotgan fuqarolar faoliyati qonuniylashtirildi. 5.583 nafar tadbirkor davlat ro'yxatidan o'tkazildi va vaqtincha moliyaviy qiyinchilikka duch kelgan 2.926 nafar tadbirkorning faoliyati tiklandi. Soliq inspektorlarini mahalla yettiligi tarkibiga kiritishdan ko'zlangan asosiy maqsad ham shu edi. Mahallalardagi imkoniyatlarni ishga solgan holda soliq bazasini kengaytirish va aholiga hamda tadbirkorlarga yanada yaqindan xizmat ko'rsatish.